Ular necha yashadi? Ular bir yashadi. Qancha bo'ldi, aka? Nechi pul dedi? Aytma. Yana bola ekan. Pul deyapsiz, aka, bularni? Yoshi, oyi. 4 oylikka 5 oylik. Nargisi 4 oylik, bunisi 5 oylik. Ham qorroq 4 oylik. Nechi pul deyapsiz buni? Ha, baraka bo'ldim. Nechi pulga bo'ldi, aka? 27 million. 27 million. Yoshi qanaqa, aka, buni? 8 yosh. 8 yosh, ha? O. Narxi 30 million, aka, siz ketgan. Bozor nechi pul qildi? 24 million xotib bermayapti. Azizga. Nechi pulga berasan? 28 beraman. 28 ga. Yoshi nechida? 5 yashar, hali to'y. Nima, qanaqa, nechi puldan bo'lyapti endi bular? 21 million, aka. 21 million. Yoshi qanaqa? Yosh 3 yashar. 3 yashar. Bozor qancha qildi? 18. 18. Nechi pulga bera olasiz? 21 da siylab beraman, aka. Ha. Nomeringiz? 99lik Aha. 296 Aha. 74 11. Aka, nechi pul bo'lyapti bular? Aka, 17 so'rayapmiz, kam bu. 17 ta. Bozor qancha qildi? 15 million 300 qilyapti. Yoshi qanaqa? Parodasi? Aka, Qorabayir. Qorabayir. 1 yoshdan o'tdi, aka. Bu egarga уже ochilganmi yo yo'qmi hali? Yo'q, aka, yoshi bor. Yoshi. ha? Bu yoshda ekan. Nechi pulga beraverasiz? 15 yarim bo'lsa beraveramiz. 15 yarim, ha? Nechi pul deyapsiz buni? 35 million. Bozor qancha qildi, aka? 27 yarim. Bormi yana uyda? Bor. Bular ham sizdanmi? Mana bu to'roqlar, 3 ta. Bular nechi puldan, akam? 27. Yoshi qanaqa, aka? 5 yosh, 6 yosh. 5 yosh, 6 yosh. Kelaverasizlar. Aka, bu nechi puldan bo'lyapti? 50 million? 40 million. Yoshi nechida? Bozor nechi pul qildi, aka? 28. Narxlari cho'ta tashlab beryaptimi deyman hammaniga. Nechi pul desa beraverasiz, aka? 35 dema. 35 desa beraverar ekanlar. 5 yoshar ekan. Bozor qancha qildi, aka? 26. Bitta shuba bormi, aka, yana? Nechi puldan, aka? 25 24, ha? Yoshlari qanaqa, aka, bularni? 2 yoshar ekan, ha? Ha, 2 yosh ekan. 24 25 ekan. O'rnamasin deydi. Ne qanchadan bo'lyapti bular endi? 25 deb so'rayapti. 25 dan, ha? Bu qanaqa yoshi, parodasi? Bunday egov. Bunday birga bir jasarda 2 1 yosh. Ha. Bunday 3 ga to'ladi. 3 ga to'ladi, ha? Bular egarga o'ta hammasi ishlaydi. Mingga, bunday 7 mingga. Ha, bu. Zo'rg'asi bor. Bozor qancha qildi buni endi? 8 milliondan bor. 18. Nechi pulga bera olasizlar? Hozir ishdan chiqsa, sotamiz, nega sotmaymiz? Uyda bormi? Bor. Nomeringiz? 95 Aha. 063 Aha. 69 58. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Bu ona bola beyamizga 12 ming dollar so'rayapmiz, kami bor, kelishtirib qilib beramiz. Yoshi qanaqa, aka, bularni? 5 yoshdan o'tgan, 6 yoshga qarab ketyapti. Bitta ko'rsatamiz, aka. Bo'l. Keyingisichi? Bu ayg'ir beyamizga, ona bolamizga 10 ming dollar so'rayapmiz, kami bor. Yoshi 7 yoshdan 8 yoshga qarab ketyapti. Ikkalasi ham bo'ylari 1.70 dan baland. Buni ikkinchi bolasi, bu uchinchi bolasi. Bu xudo xolasa 2 oylik bo'g'oz, bunisi 1,5 oylik bo'g'oz. 28 24. Orqadagi bozor nechi pul qildi? 23 18 qildi. 18 qildi. Yoshi qanaqa bularni? Bitta tuqqan, to'rtta tuqqan. Bitta tuqqan, to'rtta tuqqan. Ha. Bu bolasi ekan.